Ana uzoq qoldi mana turib turganimizni ham oxirgacha yeb qoldik. Umar aka. Umar aka, bitta qo'l ko'tarib qo'yasizmi? Qo'l ko'tarib qo'yasiz, qo'l ko'tarib. Yo. O'zi xafa bo'lib yurgan odamlar ham bor. Ha, hamma mashinani bitiramiz deb harakatda mana. Endi har joyda bo'ldilar, bu Qashqadaryo, Surxondaryo. Hozir bitta ikkita Turkiyadan bor. Aeroport ham mana bityapti o'zi. Mashina kelar Qashqadaryodan mana. Bitta qo'l ko'tarib qo'yamiz shu. Mana to'ra qo'rg'onliklardan. O'zimiz bir qaladan. Mana to'xtadim. Bu rosa Rossiyana. Havas deyip biladiganlar. Rossiyada hamma mazaq qilib biladiganlar uchun.